Musofirlik vaqtida, ya'ni 90 kilometr, ba'zi rivoyatlarda 110 kilometr uzoqroq borganda odam musofir bo'ladi. Mana shu musofirchilik davrida gunoh qilsa nomai a'moliga yozilmaydi degan joy yo'q, birodar. Yoki biror bir kitobda shunaqangi joyni o'qib qo'ygan bo'lsangiz, kelinglar, bizga ham o'rgatinglar, biz shuni ham bir bilib olaylik. Shunaqa joy bo'lmasa, nimaga biz musofir bo'lgandan keyin dinni ham, ibodatni ham, halolu haromni ham, zinoyu nikohni ham esdan chiqarib xohlagan ishimizni qilyapmiz bugun? Yoki ba'zi bir kitoblarda musofir holatda gunoh yozilmaydimi degan joy bormi? Nega bunday qilyapti bizlarni insonlarimiz? Shuning uchun Alloh taolodan panoh so'raylik.